Qani tura qolinglar. Tong yotdi, uyg'oning. Bonjour. Qani turinglar qizlar. Uyg'oninglar, tong yotdi, turinglar. Qizlar, tong yotdi. Kızlar, kana yığılıyorlar ki. Bilasizlar, oy oxirida kamar taqish marosimi bor. Marosim oldidan maktabimiz tozalanadi. Bo'yoq ishlari dorilash degandek, ustalar bir hafta ketadi deyishyapti. Xursand bo'layotganingizni ko'rib turibman. Ustalar ertadan ish boshlashadi. Shuning uchun bugungi darslardan so'ng, kech bilan ertaga ertalabgacha maktabdan ketishingiz kerak. Bilaman, shu yerdasiz. Chol qushi kim bilandir gaplashyapti, opa? Nazara nazarimga tushganda bormi? O'sha payt hech bo'lmasa ko'zlarimiz bir-biriga uzoqdan bo'lsa-da to'ysa edi. Shunda men butun dunyoni kechirishga ham tayyor bo'laman. Qaramadı. Kirin. Alexey opa. Gapirishga ruxsat bersangiz. Gapiraver albatta. Bizga emas, do'stlaringga gapirish man qilingan. Bilaman. Maktab bir haftalik ta'tilga chiqayotgan ekan. To'g'ri. Eng avvalo sen kabi dangasa o'quvchilarim quvonadi bundan bilaman. Ruxsat bersangiz, shu yerda qolsam degandim. Ta'tilda birinchi bo'lib sen maktabdan ketarding-ku. Choli qushi so'rayaptimi buni? Jazoimni tugatib qo'ysam degandim. Yolg'iz qolib saboq olsam, qalbimga quloq tutsam, nafsimni tarbiyalasam deyman. Bo'lmaydi. Ta'til tugagach davom ettiraverasan. Iltimos, opajon. Jodinyo. Bezovta qildim. Kechirasiz. O'g'lim. Mishel, Feridani boradigan joyi yo'q. Bilaman. Biznikiga borishga taklif qilib ko'raman. Avval men aytib ko'ray, shu bo'xona yarashib olardik. Ha. Ammo qanday aytamiz? Gaplashish man qilingan, xat yozish mumkin emas deyishmagan-ku. Qani ol. Thank you.
Bonjour. Taklifimni ham qabul qilmadi. Xolasinikiga borarmish.